xorijning nufuzli ilmiy tadqiqot, innovatsion va amaliy markazlarida bilim olish. Bugun mazkur imkoniyatni davlat el-yurt umidi jamg'armasi orqali taqdim etmoqda. Agar yetuk kadrlar barcha sohalar rivojini ta'minlasa, demak so'z el-yurt umidi stipendiyantlari haqida bormoqda. 52 yaqin mamlakatlarning 200 dan ortiq universitetlari, ilmiy markazlar, nufuzli kompaniyalarda ta'lim olgan stipendiyantlarning bugungi kunda 1000ga yaqin yurtimizga qaytib kelib, turli sohalarda, xususan ta'lim, sog'liqni saqlash, davlat va xo'jalik boshqaruvi, iqtisodiyotning turli yo'nalishlarida faoliyat olib bormoqda. Bugungi dasturimiz orqali stipendiyantlarning ayrimlarining faoliyati, tajribasi va kelgusidagi rejalar haqida to'xtalamiz. Menga bildirilgan shuncha ishonch, berilgan shuncha mablag'ni endi oqlash kerak. Har bir tiyin bu juda qadrli. Xorijda o'qiganim bu tengdoshlarim, qurdoshlarimdan muloqot qilganda ushbu imkoniyatlarni aytib berganimda ularni har doim yagona fikr, bitta fikr paydo bo'ladiki, O'zbekiston yoshlariga hech bir davlatda yoshlariga taqdim etilmagan imkoniyatlar bor. Bu biz uchun orzu-ku degan har doim bir gap gapirishardi. Men o'sha paytda g'ururlanardim shu mamlakatda o'g'lonim, shu mamlakatda tug'ilib o'sganligim uchun. El-yurt umidi. Uning zamirida eng muhimi mamlakat umidi bor. Bugungi dasturimizning ilk qahramoni ham Buyuk Britaniyaning Glasgow universitetida ta'lim olib kelgan Husanxo'ja Obidov, 28 yosh. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki moliyaviy monitoring departamenti direktori o'rinbosari. Shiori: orzularingizdan hech qachon voz kechmang. El-yurt umidi jamg'armasi stipendiyantligiga topshirish jarayonlari qanday bo'lgan? Aynan o'sha el-yurt umidi stipendiyantligiga topshirishingizga kim turtki bo'lgan? Prezidentimiz tomonidan 2017-yildan beri boshlangan islohotlar, bu yoshlar siyosatida ilm-fanga qaratilgan e'tibor negizida va shu tufayli men 2018-2019-yilda birinchi davlat granti asosida Yaponiyada magistratura bosqichida davlat boshqaruvi yo'nalishida o'qishni bitirishga muvaffaq bo'ldim va 2021-yilda el-yurt umidi jamg'armasi yordamida Britaniyaning umuman olganda jahonning eng nufuzli universitetlardan biri hisoblangan Buyuk Britaniyaning Glasgow universitetida xalqaro bank ishi va moliya yo'nalishida magistratura bosqichini muvaffaqiyatli bitirishga erishdim. Bunga asosiy sabab prezidentimiz O'zbekiston yoshlari uchun xorijiy mamlakatlarning nufuzli universitetlarida o'qish imkoniyatini yaratib berish bo'yicha qarorlari men uchun juda bir yaxshi yangilik bo'lib, yordam bo'ldi. Men va men kabi shu ko'plab yurtdoshlarimiz uchun. Qayerda bo'lmasam, har doim g'ururlanib aytamanki, bizni xalq, bizni prezident yoshlarni unchalik qo'llab-quvvatlaydiki, ya'ni shu o'qish jarayoni bilan bog'liq barcha masalalarda yordam berish. Bu shu moliyalashtirishdan tortib, konsalting masalalari, uy-joy topish masalalari bilan bog'liq qandaydir yo'nalishlarda yordam berish bilan ajralib turadi. Xorijda o'qiganimda tengdoshlarim, qurdoshlarimdan muloqot qilganda ushbu imkoniyatlarni aytib berganimda ularda har doim yagona fikr, bitta fikr paydo bo'lardiki, O'zbekiston yoshlariga hech bir davlatda yoshlariga taqdim etilmagan imkoniyatlar bor. Bu biz uchun orzu-ku degan har doim bir gap gapirishardi. Men o'sha paytda g'ururlanardim shu mamlakatda o'g'lonim, shu mamlakatda tug'ilib o'sganligim uchun. El-yurt umidi jamg'armasi stipendiyanti bo'ldingiz, keyin zimmangizdagi mas'uliyat qanday bo'lgan? Stipendiyant bo'lib e'tirof etilganimdan keyin shunga amin bo'ldimki, prezidentimiz tomonidan qancha qiyin bo'lmasa, qancha ko'p mablag' sarflanmayotgan bo'lmasa ham bizga ishonch bildirilyapti. Ya'ni shu ertangi kunga mana shu yoshlar O'zbekistonga manfaat keltiradi. O'zbekistonga o'zgarish keltiradi. O'zbekiston islohotlarida o'z munosib rolini o'ynaydi degan ishonchlari va shu el-yurt umidi jamg'armasi tomonidan bizga ko'rsatilgan ko'mak va barcha shu moliyalashtirish masalalarni hal qilinishi men uchun bu birinchidan ham yengillik, ikkinchidan ham shunaqa g'urur va motivatsiya bo'ldiki, menga bildirilgan shuncha ishonch, berilgan shuncha mablag'ni endi oqlash kerak. Har bir tiyin bu juda qadrli, katta mas'uliyat yuklaydi, chunki xalqimiz va prezidentimiz peshona teri bilan topayotgan har bir tiyinlarni biz yoshlarga ishonib
bizni kelajagimizga investitsiya kiritilyapti. Bu nafaqat bizni kelajagi, bu O'zbekiston kelajagiga investitsiya kiritilyapti va biz uchun bu katta mas'uliyat va bugungi kunda mana o'qishni bitirib kelganimda men o'ylaymanki, ushbu mas'uliyatga shu munosib javob qaytarish, munosib xizmat, davlatimga xizmat qilib berish payti keldi deb o'ylayman. Ularni ta'lim sistemasiga o'rganib, moslashib ketishingiz qiyin bo'lmaganmi? Albatta, xorijda musofirchilikda ko'nikish bir boshidan bir ko'nikish jarayondan o'tish kerak bo'ladi. Bu hammaga xos bo'lgan menimcha holat deb o'ylayman, lekin shu mas'uliyat hech qachon pand berishga yo'l qo'ymagan. Chunki siz bu yerga borganingizda ta'lim tizim boshqacha, butunlay boshqacha. Ya'ni o'sha studentlarga majburiyat yuklamasi juda yuqori. Ya'ni o'sha o'zingiz uchun javobgar faqat o'zingiz. Leksiya o'qiladi, leksiyadan keyin bilimlarni chuqurroq o'rganishga, amaliyotda qo'llanilishi jihatidan qandaydir ma'lumotlarga ega bo'lish yuzasidan sizlarga o'sha qo'shimcha ma'lumot beriladi, o'sha qo'shimcha ma'lumotlarni siz qayta ishlashingiz bu o'zingizning mas'uliyatingiz. Imtihonli jarayonida leksiya materiallaridan savollar beruvchi juda kam. Chet elda qanday tajribalarni o'rgandingiz va uni bugungi kunda O'zbekistonda qanday qo'llayapsiz? Bank xatarlarini tahlil qilish yo'nalishida shu ya'ni o'sha xalqaro sanksiyalar bilan bog'liq jinoiy faoliyatda olingan jinoiy faoliyatdan olingan pul mablag'larini legallashtirish bilan bog'liq xatarlarni tahlil qilish va ularni kamaytirish yoki oldini olish yuzasidan minimallashtirishga qaratilgan chora-tadbirlar ishlab chiqish yo'nalishida bugungi kunda faoliyat olib bormoqdaman. Xodimlar bilan muloqotlarda shu muhokama qilinib, uni natijadorligi, O'zbekistonda uni qo'llash imkoniyatlari to'g'risida shu xabar berib bormoqdamiz. Kelajakda qandaydir dasturli ishlab chiqilishi shu xorijiy mamlakatlarning tajribalari, ular tomonidan yo'lga qo'yilgan qandaydir kamchiliklar yoki ular qilingan xatolarni biz qaytarmaslik jihatidan bu juda katta foyda deb o'ylayman biz shu amalga oshirilayotgan bugungi kunda islohotlarga. Va shu jihatdan o'ylaymanki, har bir shu stipendiatlar, har bir shu xorijda o'qiyotgan bizning yurtdoshlarimiz shunaqa yondashuv jihatdan shu ilmiy ishlarni yoqlasa, o'ylaymanki, bu juda katta foyda bo'lib, kelajakda shu islohotlarimizni yanada jadallashtirishga va ularni samaradorligini oshirishga juda katta xizmat qiladi deb o'ylayman. Barcha shu davlat xizmati rahbarlari yoshlarga ishonch bildiryapti. Ishonch bildiryapti, ularni eshityapti va ularga munosib baho beryapti. Bu o'zidan o'zi paydo bo'lib qolmadi. Bu shu prezidentimiz 2017-yildan beri olib borayotgan siyosatlarni bu o'ylaymanki, bu mahsuloti natijasi deb o'ylayman va men bu borada o'zimni shu yaqqol shu prezidentimiz tomonidan olib borayotgan siyosatni mahsuloti deb bugungi kunda bilaman. Ilmiy ishingizning mavzusi nima bo'lgan? Glasgow'da o'qiyotganimda juda katta mas'uliyat bo'lganki va men o'zimga maqsad qilib qo'ygandim o'sha paytda o'qishga davlat hisobiga ketyapman va men davlatimga kichkina bo'lsa ham bir manfaat yoki naf olib kelishim kerak. Ya'ni o'sha ilmiy ishim jihatidan. Ilmiy ishimni aynan shu O'zbekistonga bog'liq bo'lgan masalalarga qaratishiga o'zimga maqsad qilib shuni amalga oshirganman. Shu va shu moliya tizimida asosan shu bank moliya tizimida kapital bozorini rivojlantirish orqali shu banklarda tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirish masalalariga bog'liq yo'nalishda ilmiy ish olib borganman va bugungi kunda o'sha natijalari bilan o'zimni tengqurlarim, hamkasblarim bilan o'rtoqlashganman. Bugungi yoshlarimiz o'z maqsadlari yo'lida to'g'ri yurishi hamda o'sha boshqa yo'llarga chalg'ib qolmasligi, to'g'ri odamlash uchun qanday maslahatlar bergan bo'lardingiz? Vaqtdan unumli foydalanish kerak. Men
asosiy tavsiyalarim shundan iborat bo'ladiki, hech qachon o'zining maqsadiga xiyonat qilmaslik. Oxirgacha borish kerak. Va Buyuk Britaniyaning universiteti oddiy universitet emas, universiteti ham universitet bor chunki. Xalqaro darajada yuqori e'tirof etilgan universitet bu bir. Ikkinchidan, iqtisodiyot otasi hech qachon bunaqa oson erishiladigan maqsad deb o'ylamagandim. Lekin o'ylab qarasam, shu imkoniyatni yaratib berildi, qisi bo'ladi. Men o'ylamagandim, qachondir shu Adam Smith biznes maktabida, Glasgow universitetida shu o'zim yo'nalishim, o'zim qiziqishim bo'yicha bank ishi va moliya yo'nalishida ta'sir olishimni hech o'ylamagandim. Va buni imkoniyat yaratib berildi, o'qidim. Shu jihatda men yoshlarga hech qachon o'z maqsadlaringizga xiyonat qilmanglar deb tavsiya bergan bo'lardim. Bu o'sha harakatlaringizda, tartiblaringizda har doim namoyon bo'lish kerak. Bir, ikkinchi, o'zingizni ustingizda ishlashda hech qachon to'xtamaslikka chaqirib qo'ygan bo'lardim yoshlarni, chunki kitob o'qishni odat qilish kerak. O'z ustida doimiy ishlash hech qachon to'xtamaslik kerak. Chunki yoshlarda intilish shunchalik ko'pki, ya'ni siz o'zingizni taqqoslaysiz. O'zini inson men bo'ldi, mukammal bilimga erishdim deb hisoblamash kerak. Bilimga har doim o'rin bor. Bilimga har doim vaqt bo'lish kerak deb o'ylayman. Prezidentimizning bir gaplari bor, ilm va bilim hech qachon cho'kmaydi, hech qatta yonmaydi. Shunga intilish kerak degan gaplari men uchun har doim shior sifatida bo'ladi. Shunga o'qimasangiz ishingizning samaradorligini oshira olmaysiz. Chunki siz yangi qanaqadir samaradorlikni oshirish yuzasidan qanaqadir yangi ko'nikmalarga ega bo'lmasligingiz mumkin. Qanaqadir yangi bilimlarga ega bo'lmasligingiz mumkin. Shunaqa shiddatli o'zgarayotgan dunyoda mana kechagi 2 yilga oldingi sharoit bilan bugungi sharoitni taqqoslab bo'lmaydi. Elyurt umidi jamg'armasi sizni qo'llab-quvvatlashda qanchalik muhim platforma bo'la oldi? Biz baxtli insonmizki, O'zbekiston yoshlarida har kuni ham bo'lmagan bunaqa imkoniyat. Chet elda nufuzli universitetlarda qimmat-qimmat kontraktlarda to'lab o'qishga. Bu shu yaqin orada paydo bo'lgan, 2018-yildan beri paydo bo'lgan imkoniyat. Bo'lgan bir paytda, lekin bu katta ko'rsatkichlarga bunaqa masshtablarda bo'lmagan deb o'ylayman. O'tgan paytlarda faqat moliyalashtirish bilan bog'liq masala ko'rilgan, lekin u qaytib kelgandan keyin u kadrni o'stirish masalasi, yanada mukammallashtirish, uni bilim va ko'nikmalarini shu to'g'ri yo'nalishda ishlatish va foydalanish yuzasidan bunaqa katta dastur bo'lmagan deb o'ylayman. Bu bugungi kunda bu mana jihatdan ham boshqa davlatdagi yoshlarni, boshqa davlatni umumiy vakillarini hayratda qoldiryaptiki, ya'ni shu borganimizda O'zbekistonga qaytib borsangiz, sizni ish bilan ham ta'minlab beradimi davlat deganda, men ha, davlat ish bilan ta'minlab beradi. Nafaqat ish bilan ta'minlab beradi, balki sani shu olgan bilim va ko'nikmalaringdan foydalanadi. Chunki bu normal jarayon, normal holat. Shu berilgan shu moliyalashtirish yo'naltirilgan moliya yuzasidan shu samaradorligini oshirishga davlat juda katta e'tibor qaratadi. Shu jihatdan shu imkoniyatlar yaratib berishga iroda bo'lish kerak degan fikrdaman. Kelgusidagi rejalaringiz qanday? Kelgusidagi rejalarimga to'xtalsak, shu bank moliya tizimida xalqaro darajada o'sha va mahalliy va xalqaro darajada e'tirof etilgan yetuk mutaxassis bo'lish davlatimga foydam tegadigan, bugungi kunda O'zbekistonda bo'layotgan o'zgarishlarga befarq bo'lmagan yosh avlod vakili sifatida menga yaratilgan imkoniyatlardan juda xursandman va O'zbekistonim, shu vatanim rivoji ravnaqi yo'lida men o'zim barcha bilimni, bilim ko'nikmalarimni va kuchlarimni sarflashga tayyorman va prezidentimizga qanot bo'lishga hammamiz tayyormiz. Nafaqat men kabi shu 1600 dan ortiq o'qigan Elyurt umidi stipendiyati deb e'tirof etilgan yoshlar ham shunga tayyor deb o'ylayman. Guvohi bo'lganingizdek, orzular qanot yozdi. Elyurt umidi ularga madad. Zotan rag'bat iste'dodga qanot bag'ishlaydi.
xorijiy universitetlarda bilim olish va uni mamlakatimizda qo'llash istagida bo'lgan yangi to'lqinlar uchun El-yurt umidi jamg'armasi 2023-yilgi birinchi stipendiya tanlovini e'lon qilgan. Tanlov 500 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, bakalavriat, magistratura va doktorantura ta'lim dasturlari uchun stipendiyalar ajratilgan. Hujjatlar 2023-yil 1-apreldan 1-mayga qadar qabul qilinadi. Saralash bosqichlari 1-maydan 1-iyunga qadar davom etadi. Nomzodlar uchun barcha zarur ma'lumotlar jamg'armaning onlayn hujjat topshirish platformasida yoritib berilgan. Unutmang, xorijdagi ilg'or tajribani, YouTube bilimini egallagan o'g'il-qizlarga har jabhada ehtiyoj bor. Zero O'zbekistonning kelajagi bugungidek yoshlar qo'lida.